Kipriklerin ağırlaştı cüm. Kutarmakı yetmedi küçüğün. Yüzlerinde battı nigahım, şunda payda buldu külgüçün. Şebnem kebi nurge toyingen, yürek zarbım bilen hemahen. Bitti bitti barmaklarından tamçıladı yelkemge ahen. Şerhu şeklini madir küznin, noyabrda gülledi aşın. Şivirledim, masuma kızning ruhu boyla figürdü afsun. Ey telbalik içre topkenim, ey könglide acize cüret, Xudo bergan hisni totkali, odamlardan so'rama ruxsat. O'z erkimni yetkali tahqir, o'zing aytchi birov haqlimi? Kulguchingdan olganman axir, sening baxting bo'lish baxtini. Bugun adabiyotimizga o'z so'zi, o'tkir qalam bilan kirib kelayotgan ijodkor yoshlar talaygina. Muallif dasturining bu galgi qahramoni ham ana shunday ijodkorlardan biri. O'zbekiston yoshlar ittifoqi Respublika yosh ijodkorlar kengashi tomonidan o'tkazilgan duel loyihasining Respublika bosqichi 1-o'rin g'olibi Shahriyor Shavkat. Shahriyor aka, mana inson qalbi doim she'riyatga tashna. Buning sabablari nimada deb o'ylaysiz? Bilasizmi, maxsus shayx zodani she'r chin go'zallik singlisi ekan yoki Şiirsiz kalplerge aşinamayın mıyım degen çiroyli bir satırları var. Hakikaten şiir kaçan ki cazibeli bulsa, kaçan ki yaşlılık gündese. Ama insanın kalbide bor hisler şiirde namoyon bo'ladi ve o başka kalplerdeki şu hislerini uyg'otishga hareket kıladı. Yani, nima uchun kişiler şiir okuydu yoki şiir yozadi başka kıladı degen ko'p savollar var. Tahminimce shunaqa cevap var. Kimdir nima deydi? Erta tongda turib, o'sha qor yoqqandan keyin hovlida tarnovda osilib turgan sumalayni ko'rib, tomib-tomib turgan tomchilarni ko'radi. Keyin mana shu narsani men ko'rganimda, men his qilganimni boshqalar ham ko'rsa edi, boshqalar ham mana shuni his qilsa edi deb. Xuddiki bir yaxshi narsani sotib olsangiz yoki yaxshi narsani tatib ko'rganda, yaxshi insonlar ham mana shuni tatib ko'rsa, mana shuni ko'rsa, sotib olsa degan bir kayfiyat bo'lganligi uchun mana shu tuyg'uni men his qilyapman. Qaniydi boshqalar ham his qilsa. Mana shu erkinlikni, ozodlikni istayapman. Mana shu muhabbatni chiroyli ifodalayapman. Qaniydi boshqalar ham mana shunaqa ifodalasa, mana shunaqa ko'rsa degan bir kayfiyat uchun she'r yaraladi. Mana shu kayfiyatni yuqtirish uchun she'r o'qiladi deb tushunaman. Ulug' rus shoiri Sergey Yesenin "Men shoir bo'lmaganimda bo'lar edim o'g'ri bezori" degan ekanlar. Agar siz shoir bo'lmaganingizda kim bo'lardingiz? Bilmadim endi men agar yaxshi bir kitobxon bo'lgan bo'lardim yoki yaxshi bir she'r o'qishga ishtiyoqmand bir inson bo'lardim deb o'ylayman. Va biz ko'p yaxshi shoirlarni bilamiz, boshqalarini bilamiz. U ayni paytda she'r yozmaydi, lekin u shoir. She'r yozadi, lekin u shoir emas. Agar o'sha chin ko'ngildan istasa, chin ko'ngildan o'sha she'rga talpinsa, unga aynan shoirlik rutbasini berish yoki she'rga doir inson deb hisoblash shart emas. Shunchaki she'rni yaxshi ko'radi, shunchaki kitobxon. Menimcha, agar qismat shunaqa to'lqinga burib yuborsa, balki yaxshi bir kitobxon, yaxshi bir she'rxon bo'lardi. Siz uchun ijod nima? Umuman olganda ijod qilish sizga nima beradi? Kishi, ayniqsa o'sha ijodkor kishi aynan bitta doirada, bitta hayotda yashashni xohlamaydi menimcha. Mana umumiy ijodiy tasavvurlarim shuki, mana shu har doimki odamlar, mana shu har doimki ko'rinish, har doimki bir yashashdan ko'proq zerikadi. Tolstoy yaxshi bir fikr bor-da. Tolstoy aytadiki, yaxshiyamki meni prozam bor-da, yaxshiyamki meni adabiyotim bor dedi. Chunki unda xohlaganim bilan tortishaman, xohlaganim bilan fikrlashaman. O'zim odamlar yarataman, o'zim odamlarni kiyintiraman, o'zim odamlarni o'sha munosabatga kirishtiraman dedi. Mana shu kishi mana shu hayotda yana boshqa hayot, yana boshqa hayot bordir o'zga olamlar deganda, o'sha yangi hayotlarni, yangi olamlarni yaratishga ehtiyoj borligi uchun va bu dunyoni boshqacha ko'rishni xohlaganligi uchun ijod qiladi deb o'ylayman. Va ijod nima uchun va umuman sizga nima berdi degan masala bor. Ijod misol uchun umumiy ijodiy qismni va she'rni, boshqa kayfiyatlarni hammasini olib tashlasa, hayotimda boshqa hech narsa qolmasmi balki. Umuman yaqindan beri butun hayotimni o'sha ijod ustiga qurishga harakat qila boshladim. Bu qanchalik o'zini oqlaydi yoki bilmadim, kimdir aytgan ekan, juda katta bir yozuvchi aytgandi.
adabiyotda shunday bir injiqligi borki deydi, sen butun hayotingni tikasan, butun umringni tikasan, lekin uni orqasida hech narsa bo'lmasligi mumkin. Hech qachon menga umringni bag'ishlasang, umringni tiksang, senga mana bu narsani beraman deb manfaatli bir takliflar ilgari surmaydi adabiyot. Bu tavakkal. Lekin eng asosiysi bu siz ham yashash qiyin bo'lganligi uchun mana shu yo'lda bo'lasiz. Keyin boshqa tomondan olib qaraganda ijod, she'r, adabiyotga yaqinlik yaxshi ajoyib insonlarni tanitdi. Deylik, respublikani juda uzoqdagi, olisdagi insonlardan aka-ukalar bo'ldi. Deylik, yaxshi bir ustozlar, yaxshi bir hamrohlar, do'stlar orttirdi va ular deylik tug'ishgandan da yaqin. Deylik, ularni olami, har birini alohida-alohida olami borki, uni har birini olamida bir-bir yashab chiqishingiz mumkin. Va kutubxonaga kirsangiz qancha olam bor. Mana shu olamlarni har birida yashash ishtiyoqi bor. Mana shuning uchun balki mana shu doirada, mana shu yerlarda o'ralashib aylanib yurgan bo'lsam kerak. Hayotdan ko'proq nima izlab yashaysiz? Hayot bilmadim, ko'pincha aynan izlayotgan narsamni aniq bilmayman va bundan maza qilaman. Izlashga arzigulik narsa qidirib yashayman. Mana shu izlash ishtiyoqi bo'lganligi uchun yashash ancha shirinroq bo'ladi, o'ylayman. Sizning yashash tarzingizga yoki hayotingizni o'zgartirishga sabab bo'lgan yoki umuman olganda sizga juda ham qattiq ta'sir o'tkazgan biror bir jarayon deymizmi, voqea ro'y berganmi? Voqea aynan bitta kitobdan keyin ko'proq o'zgarib ketdim, Tolstoy iqrornomasidan keyin. Chunki ungacha men hammasi ajoyib edi, musaffo osmon edi, boshqa ajoyib davrlarni keskin burib yubordi va ikkinchi tomondan bir yaxshi bir ijodkor do'stimiz olamdan o'tib qoldi. Mana shu narsada va iqrornomani kesishmasida yangi tuyg'ular va yangi kechirim nima deydi, o'sha kunni o'zida bir yoshga ulg'aydimmi, ikki yoshga ulg'aydimmi? Albatta, hayot o'tkinchi, dunyo o'tkinchi degan narsani hamisha eshitib kelardik va yuzaki qarardik, u uzoqda u deb o'ylardik. Lekin yoningizdan shunday o'tib ketsa, birdan uni katta haybati, qo'rqinchi, boshqasi to'g'ridan to'g'ri sizga ta'sir qilar ekan. Menimcha, aynan o'sha ko'proq ta'sir qildimi yoki o'sha asar ta'sirimi va eng yaxshisi zo'r tomoni yildan yilga yosharib, ilon posti tashlaganda yangi bir kayfiyatlar yuzaga kela boshlar ekanki, yashashni yanada shirin qiladi. Agar siz juda qattiq qiynalib yashayotgan bo'lsangiz ham bu ham qanaqadir rohat. Men nima desam, bir narsani ko'p kuzatganman. Deylik, siz umuman istamaydigan hayot, umuman istamaydigan yo'l, ana unda yashash ham qanaqadir kuch, qanaqadir zo'riqqan tanada o'sha ishtiyoq juda qattiq kuchaya boshlar ekan. Yangilikni, yangi muhitni topishga harakat qilar ekansiz. Tig' edim, osmonning ko'ziga qadalib qolgan, cho'g' edim, vulqonning bo'g'zida yo'talib qolgan, suv edim, eng suluv suvsarining yuzidan o'pgan, quv edim, ehtiros ortidan chopgani chopgan, bot edim, yelkamga osmonni tashladi dunyo, dot edim, soch yulib yo'qsillar boshladi g'avg'o, muz edim, meni ming tilloga sotganda boylar, tuz edim, manglayin artganda xorg'in gadoylar. Sizningcha bugun ziyoli shaxs xalqning ziyoli qatlami, shoir, yozuvchi bo'ladimi, o'qituvchi bo'ladimi? Ana shunday insonlar nazarni ko'proq nimaga qaratishlar lozim? Hozir biz bot juda ko'p takrorlashadi. Ya'ni kim adabiyotimizga juda katta avlod kirib kelyapti, juda zo'r avlod kirib kelyapti deyishadi. Menimcha buni asosiy bir ikkita sabablari bor. Chunki birinchidan mana shu avlod, ya'ni tengdoshlarimiz, zamondoshlarimizni eng asosiy yutug'i ular hali tirikligida va eng undan ham asosiy yutug'i ularni hali oldinda yozishi mumkin bo'lgan asarlari bor. Yo'qolgan pichog'imni sopi oltindan deganda, men kelajakda oladigan pichog'im sopi oltindan bo'ladi degan bir kayfiyat bor. Mana shuning uchun ko'plab adabiyotshunoslar mana shu avlodga ko'proq e'tibor qaratishyapti. Ya'ni kim
Bolotdan hali ko'p narsa kutish mumkin. O'rtada katta bir sokinlik davrlari bo'ladi deyshadi. Mana shu sokinlikni bosib ketadigan davr bo'ladi deyshadi. Lekin menimcha bu jarayon o'sha jarayonni hozir aytganingizdek ziyolilarni vazifasi nima bo'lish kerak? Boshqa ziyolilarni vazifasi to'liq o'rtaga chiqmadi deb o'ylayman. Hamma kurashadigan bitta bayroq yo'q. Va hamma talashadigan, tortishadigan hech narsa yo'q. Eng qizig'i. Va balkim mana shu yaxshiroqdir. Adabiyotni va undagi ziyoli qatlamini maqsadi va fikri bitta bo'ladigan bo'lsa, yaratiladigan asarlarga ham o'sha ta'sir qila boshlaydi. Ya'niki, hamma bir xil asar yoza boshlaydi. Biz istaymizmi, yo'qmi, o'sha sariq matbuotni ham, professional adabiyotni ham albatta o'rni bor. Ular har birtasi alohida o'z maqsadi uchun kurashyapti va bu bir butunlikda mana shu adabiyot bo'lishi mumkin. Ko'pchilik adabiyot o'ladimi degan savolni ko'ndalang qilib tashlashadi. Bu savol kimnidir qiynaydi yoki o'yga cho'mdiradi. Sizningcha o'sha yuqorida keltirgan yosh avlod, siz yuqorida keltirgan yosh avlod o'z qalam bilan adabiyot sahnasiga kirib kelayotgan yosh ijodkorlar adabiyotimizni yuksak cho'qqiga ko'tarishga qodirmi? Boya aytganimdek, ularda eng asosiy kuchi hali tirikligida va eng tomoni ularda umid bor. Ular ham ichki umidi bor, ham tashqaridan o'shani kutish imkoniyati umidi bor. Adabiyotni bundan keyingi yashashi degan savolni misol uchun Tolstoy kundaliklarida bittasida aytadi. Ya'ni kim adabiyot o'zi to'li bo'ldi, adabiyot yozib bo'ldi, hammasi tamom. Endi bu daftarni orqasiga yozish kerak yoki bu daftarni almashtirish kerak. Ma'lum bir ma'noda o'sha buyuk yozuvchini fikrlarini inobatga oladigan bo'lsak, adabiyotimiz to'li bo'ldi desak, misol uchun hamma narsa yozib bo'ldi, hamma narsa tugatildi deydigan bo'lsak, bizni vazifamiz o'sha to'lgan daftarni ortiga yozish yoki daftarni almashtirish. Menimcha, adabiyot mana shu holatda ketaveradi. Bir nechta jabhalarga bo'linib yordam beradi. Deylik, o'sha televideniya sohasiga alohida adabiyot o'z kuchini ko'proq bera boshlaydi. Chunki doimiy biz matbuotni kuzatib borishga qodir bo'lmay qoldik. Oldingidek kitobxonlik, biz kitobxonlik deymiz, kitob sovg'a qilinadi, boshqa deymiz, lekin kitobxonlik tom ma'noda qaytmadi menimcha. Chunki buni qaytishi uchun bir nechta sabablar bor va shu holatda ham kitobxonlik davom etyapti. Ya'ni kim u ommaviy ravishda qaytmadi, kimga kerak bo'lsa chiroyli kitob o'qiyapti, u xohlasa kitobxonaga borib o'qiyapti, xohlasa uyida o'qiydi, xohlasa elektron ravishda o'qiydi, kimdir metroda ketib telefondan kitob o'qiyapti. Biz tashqi tomondan ko'ringanda u telefon o'ynayotgan bo'lib ko'rinishi mumkin, lekin kitob o'qiyapti. Biz tashqi tomondan kimgadir ko'p kitob sovg'a qildik, u kitobxon bo'lib qoldi deyishimiz mumkin, lekin balki u kitobni o'qimayotgandi. Va o'sha aytganimdek, adabiyot hech qachon o'lmaydi. U agar mana shu faoliyatini davom ettirmayotganda, adabiyot bizga o'zi nima deydi, o'zini ta'sirini ko'rsatmayotganda ko'ringan taqdirda ham u boshqa jabhalar orqali, boshqa qo'llar orqali bizga ta'sir qilayotgan bo'ladi. O'tgan asr she'riyat haqida gapirganda ko'pchilik ko'proq g'oyaviy, ijtimoiy g'oyalar ilgari surilganini aytishadi. Sizningcha bugungi adabiyot qaysi yo'ldan ketyapti? Bugungi adabiyot xususan tengdoshlar adabiyotini aytadigan bo'lsam, ularda aytarli yo'l yo'q deb hisoblayman. Ya'ni kimdir ko'p yozayotgandir, kimdir yaxshi yozayotgandir, lekin umumiy miqyosda olib qaraydigan bo'lsak, san'atkorona darajada, san'atkorlik darajasida ijodiy namunalar deyarli juda kam. Juda kam. Misol uchun men xususan o'zim butun hayotini, butun ijodini butkul ijtimoiy she'rlarga bag'ishlagan shoirni uchratmayman. Deylik, butun hayotini, butun umrini, ijodini o'sha lirik kechinmalarga bag'ishlagan yoki mana misol uchun tabiat tasvirlari, tuyuchib deymiz, deylik Ivan Bunin deymiz, o'sha Bunin kabi butun hayotini o'sha yaproqni qulab tushishiga bag'ishlagan shoirni, ijodkorni uchratmayapman. Ya'ni kim hozir bizni tengdoshlar adabiyotda shunaqa narsa davom etyaptiki, ya'ni ular
moda ishqibozi bo'lib ketdi. Hatto o'sha ijodkor yoshlarimiz ham, ya'ni kim adabiy modalarga berilib ketdi. Kimdir bitta chiroyli qilib sanet yozadi. Keyin qolgan bir 20-30 tasi hammasi o'sha sanet, o'shanaqa sanet yozadi. Kimdir bir chiroyli qilib kuz haqida yozadi. Yana 20-30 tasi kuz haqida yozadi. Eng achinarli tomoni ijodkorni shaxsiy qarashlari deyarli shakllanmayapti bizda tengdoshlarga. Balkim bu ma'lum bir ma'noda noto'g'ri ayblovdir. Va meni nazarimda o'sha qalamni nima deydi, Chexovni bir kichik hikoyasida bor edi. Ya'ni kim meni yonimda hozir to'pponcha bor deydi, o'zi qo'rqib turgan odamga. Meni yonimda hozir to'pponcha bor deydi, o'zi aravakash olib ketyapti. Shu bilan otib tashlashim mumkin agar hujum qilsang deydi. Bizni ijodkor do'stlarimiz ko'pchiligi o'sha aslida bo'lmaydi to'pponcha. Va o'sha aravani olib ketadigan odam qochib ketadi aravakash. Natijada na arava yuradi, na aravakash bor. Xuddi shunday bizni ijodkor do'stlarimiz ham juda ko'pchiligi meni yonimda dahshat to'pponcham bor. Adabiyotni zo'r qotiraman deb o'sha yo'q to'pponchani iddao qilish natijasida arava ham yurmayapti. Bizda ijoddan ko'ra iddao juda ko'payib ketdi menimcha. Ya'ni o'sha savolga qaytadigan bo'lsak, bizda o'sha iddaoni ko'payib ketganligi uchun ijodkor do'stlarimizda yo'q narsa bilan maqtanish va juda yo'q nima deydi? Ba'zan nima deydi? Yo'q boylikni, ya'ni zaxira bilan maqtanish bu ko'z-ko'zlanish bo'lyapti. Va aslida bir yaxshi bir ijodkorimizni olib, yozganlarini taroziga qo'yib, saragini-saraki, puchagini-puchak ajratadigan bo'lsak ham hech narsa yo'q deyarli. Deyl aytamiz, son bilan o'lchanmaydi, sifat bilan o'lchanadi. Ana shu sifatni o'zi ham yo'q. Hatto ba'zida. Va men yana bir tengdoshlarimni ko'p o'ylayman. Biz ajoyib ruchkamning qornida hozir ajoyib she'rlar bor, ajoyib romanlar bor deymizda, u qachondir yurish shunaqa deb u siyoh keyinchalik u boshqa idoralarga xizmat qilishga ishlatilib ketishi mumkin. Yoki bir yaxshi rivojlangan siyoh faqat imzo qo'yish bilan, butun umr imzo qo'yish bilan o'tib ketishi mumkin. Va aytganimdek, ulardan juda ko'p yutuq tomoni hayotni bosib o'tilmaganligida. Endi ijodkor do'stlarimdan men kutardimki, o'sha ijtimoiy modaga berilmas kerak. Hamma bitta zo'r yaxshi hayqiriq bo'ladi, hamma o'sha hayqiriqni davom ettirmaslik kerak. Hammani o'zini shaxsiy hayqirig'i, qarashi, bir shakllari bo'lish kerak deb o'ylayman. Quruq savlat bilan kirib keldi kuz. Ro'zg'orim o'rta hol, samonlar pahol, jo'ralar bu yaydoq dunyoda afsus, yalpizxo'r otlarning omatlari shol. Bir qutsam jiyronning teran ko'zidan yelkamga tomchilar yirik-yirik yosh, nafasi shirinroq jambil isidan, yollari bir quchoq, bir yarim quloch. Depsinib turishlar, kibor yurishlar, qo'shni ayg'irlarni nomahram sanash, sirdoshlik tilinda suhbat qurishlar, tunlari indamay yonma-yon jo'nash. Ingichka oyoqlar, odimlar sipo, tishlari durdayin, tovushlar mayin, jo'ralar bu dag'al dunyoda ko'proq, ko'pkari ko'rmagan otlarga qiyin. Shahriyor aka, mana ilk kitobingiz Yozuvchilar uyushmasi tomonidan chop etildi. Joriy yilda Respublika yosh ijodkorlari tomonidan tashkil etilgan duel loyihasida she'riyat yo'nalishi bo'yicha birinchi o'rin g'olibligini qo'lga kiritdingiz. Mana shunday bir ijodingiz o'z samarasini berganda qalbingizdan qanday hislar kechdi? Bilmadim, men birinchi kitobgacha bir kechinma bo'lar ekan. Birinchi kitobgacha meni zaxiram juda ko'p. Meni zaxiram 10 ta kitobga tatiydigan, yetadigan degan bir juda katta xayol bo'lar ekan. Birinchi kitobga saralash bosqichida o'sha 4-5 marta saralab chiqdim va hozirgacha ko'nglim to'lgan yo'q. Endi chiqdi, tarqalib bo'ldi, hech narsa qila olmayman. Va o'sha paytdagina kishini tarozusi suvdan, o'sha g'alvir suvdan ko'tarilgandan keyin hammasi ayon bo'lar ekan. Men mana shunda juda ko'p xatolar qilganligimni,
juda ko'p yanglishganligimni anglab yetdim. Va o'shanda yalt etgan o'zim ko'rgan yutug'im bo'ladigan bo'lsa o'sha she'rda mana shu yutuq yanada zo'rroq bo'lishi mumkin edi. Nima uchun boshqalarida mana shu yutuq yo'q? Nima uchun boshqalari ham yaxshi bo'lishi kerak emas? Nima uchun o'sha bitta she'rda yalt etgan bir yaxshi yutuq bo'lsa, yaxshi bir satr bo'lsa, nima uchun hammasini har bitta satri shunaqa bo'lishi mumkin emas? Mana shu narsalarni juda ko'p qiynaldim va balki ortga surish kerakdir dedim. Lekin juda ko'p ustozlar ta'kidladiki, birinchi qadamni boshlab yuborish kerak. Undan keyingilar sekin-sekin davom etadi. Endi bitta narsa bo'ldiki, mana shu bir jarlikdan bir sakrab o'tgandan keyin keyingi jarlik bundan-da kattaroq bo'ladi, bundan-da salmoqliroq bo'ladi degan bir hadik bo'lar ekanda, ikkinchi kitob juda qadami og'ir kelar ekan. Va o'sha mas'uliyatni bir pog'ona ko'tarib qo'yar ekan. Deylik, har doim aytishimiz mumkin, uchrashuvda borasiz, boshqa she'r o'qiysiz, boshqa qilasizda, kimday turib, yaxshi she'r yozibman degan bir ichki bir xotirjamlik, ichki bir quvonch bo'ladi, lekin aynan she'rni darajasini va uni salmog'ini faqatgina kitob ko'rsatar ekan. Va kitobga loyiq yozilgan she'rlar bilan inson o'sha yozuvchi yozuvchiligini, shoir shoirligini ko'rsata oladi. Mana bugun sizning ham she'rlaringizni sevib o'qiydigan muxlislaringizning safi anchagina keng. O'z ijodingizdan, yozayotganlaringizdan ko'nglingiz to'ladimi? Yo'q, hali nima deydi? O'sha hammasi hali oldinda deb o'ylayman. Chunki ortimga qarayman, o'tganlar dahshat dedi Lermontov aytgan shekilli. Hatto haqiqatdan o'zingiz ko'rgan yaralgan narsada ko'proq ayb ko'rar ekansiz. Hali u yoqda yaxshilari bor, yaxshi zo'rlari bor deganda u aybsiz namoyon bo'ladi. U yaqinda bor, men ko'rmaganman, lekin u yaxshi deb o'ylaysiz. Xuddi men shu kayfiyatdaman, menimcha shoirning eng yaxshi she'ri uning eng oxirgi she'ri deb o'ylayman. Ya'ni kim bundan keyin ham yaxshi-yaxshi bosqichlar bo'ladi deb o'ylayman. Hozirgacha saralab ber desa, butun she'rlarimdan balki 10 ta ham saralab bera olmasligim mumkin. Balkim hali yana oldinda deb o'ylayman. Bu dunyoda nimadan qo'rqib yashaysiz? Umuman mana shu his sizga tanishmi? Qo'rquv juda yaxshi narsa deyishadi. Chunki uni har qanaqasiga oqlasa bo'ladi, har qanaqasiga yomonlasa bo'ladi. Qo'rquv agarda bo'lmasa, o'sha she'r yozmagan bo'lardi. Misol uchun, mana shu qo'rquv bo'lmaganda she'rni pog'onasini yana ko'tarib bormas. Nahotki mana shu past pog'onadagi she'r bilan qolib ketsam degan qo'rquv bo'ladi. Nahotki mana shu darajadan bir daraja o'sa olmasam degan qo'rquv bo'ladi. Qo'rquv albatta kerak, lekin uni to'g'ri yo'naltirib berish va kerakli narsadan qo'rqish, keraksiz narsadan qo'rqmaslik kerak deb o'ylayman. Sizningcha nazmda, nasrda, umuman olganda adabiyotda raqobat bo'lishi kerakmi? Bozor iqtisodiyotida yashayapmiz deymiz. Bozor iqtisodiyoti adabiyotga kirganini juda yomon deyishadi. Bozor iqtisodiyoti adabiyotga kirganini yaxshi tomonga o'zgartirib yuborish mumkin. Ya'ni kim talab bo'lsa taklif bo'ladi deydi. Bizdan o'sha bozor tamoyilga ko'ra talab bo'lsa taklif bo'ladi deydi. Bizdan o'sha talab va taklifni beradigan ijodkor talab va taklifni beradigan o'quvchi bo'lish kerak. Va mana shu talab va taklif kuchaygani sari bir-biriga raqobat qiluvchi, raqobatbardosh asarlar yaratila boshlaydi. Mana shunda. Menimcha raqobatni ijodda juda katta bir o'rni bor. Raqobat qachonki yaxshi, halol bo'lsa, mardona bo'lib o'tsa raqobat juda yaxshi bo'ladi menimcha. Kimdir juda yaxshi asar yozsa, kimdir undan ham yaxshi yozishga harakat qilsa va shu yo'lda chiroyli, halol raqobat ketsa, bu juda ajoyib ish bo'ladi menimcha. Sizningcha bugungi kun ijodkori, bugungi kun kitobxonini adabiyotga bo'lgan qiziqishini yanada oshirish uchun qanday asarlar yaratish kerak? Qanday ishlarni amalga oshirish lozim? Menimcha birinchi ishni adabiyot vakillarini zamonaviy tilda status deb, statusini juda katta ko'tarish kerak. Va buni ko'tarish aynan davlat tomonidan bo'lmaydi. Aynan adabiyot vakilining o'zi tomonidan bo'ladi. Adabiyot vakili o'zi toza bo'lsin,
sözü toza bo'lsin va yashashi toza bo'lsin. Va ana undan keyin status ko'tarilsin va o'sha statusga qarab boshqa o'quvchilar xalq ergashsin. Hech qachon o'zidan past insonga ergashmaydi. Agar ijodkorlarimiz, adabiyotshunoslarimiz o'ssin, ularga xalq ergashsin, xalqni kichik vakillari, bolalar adabiyotga qiziqsin, har kim she'r o'qisin desa, o'sha she'rni mavqeyini ko'tarish kerak. Sherni mavqeyini ko'tarish uchun shoirni mavqeyini ko'tarish kerak. Shoirni mavqeyini juda ko'p yo'llar bilan, sun'iy yo'llar bilan ko'tarishga harakat qilishadi. Deylik, boshqa unvon deymiz, boshqa yo'q, shoir yaxshi yashash kerak. Yaxshi yashashi faqat halol bo'lish kerak. Ya'ni kim o'z kuchi, o'z bardoshi, o'z bilimi bilan yaxshi yashash kerak va statusi xalq ichida yaxshi bo'lish kerak. U gapirayotganda, u to'g'ri yo'lni ko'rsatayotganda xalq qarab bu asli to'g'ri odam, albatta to'g'ri fikrlaydi va bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatyapti deb ergashish kerak. Mana shu ergashtira olsa, she'rni, adabiyotni o'sha biz o'tgan davrda juda yaxshi ko'rganimiz Navoiy davridagi mavqeyini, Bobur Mirzo davridagi mavqeyini, hech bo'lmasa mana yaqinda Amiriy davridagi mavqeyini ko'tarish uchun o'shanaqa shaxslar kelishi kerak. Va o'sha shaxslargagina xalq ergashadi, adabiyotning mavqeyi yuqori bo'ladi. Aziz teletomoshabinlar, muallif ko'rsatuvining bu galgi soniga ham yakun yasaymiz. Ko'rsatuvimizning ushbu soni qahramoni yosh ijodkorlardan biri Shahriyor Shavkat bo'ldilar. Kelgusi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr. Bir yerda tinch vatan qurmoqchi edim. Davrada aylandim tilda qadaqdek. Yelkamni qushlarga bermoqchi edim, o nasib etmadi menga daraxtlik. İsmimni çaynaydı sobiq dostlarım. Men xira faraxlar allasida mast. Kavsarım, hamonam moviy ko'zlarim qop-qora daryoga donmagani rost. Minitda yergashdim ko'nglim ortidan. Suyanib qo'ngradim shularga gohi. Oqibat osmonday yarim yortiman. Ko'zimda beuya qushlar nigohi. Baribir daraxtga aylanmoqchiman. Behuda sarflanib ketmasdan kuchim. Aminman, yetarli mendagi chidam. Boltalar zarbini ko'tarmoq uchun